Kuni kecha yurtimizga qish nafasi kirib, hamma yoq oppoq qorga burkandi. Garchi ob-havodagi bu o'zgarish prognoz qilingan, kutilgan bo'lsa-da, yurtdoshlarimizning unga tayyor emasligi yaqqol sezildi. Bu nafaqat aholimizda, balki jamoat transporti yo'llardagi noqulayliklarda ham o'z aksini topdi. Havoning keskin sovib, qor yog'ishi aholi va transport vositalari harakatiga jiddiy ta'sir qildi. Transport vositasi kamayib, yurtdoshlarimizning ko'chalarda qolib ketish holatlari kuzatildi. Shaxsiy avtomobillarning harakatida ham ko'plab muammolar yuzaga keldi. Aksariyat avtomashinalarning sirpanishi hatto yo'l transport hodisasiga ham sabab bo'ldi. Toshshahar transxizmat aksiyadorlik jamiyati mutasaddilarining aytishicha, bunday holatlarning oldini olish maqsadida zarur choralar ko'rilmoqda. Qayd etilishicha, 18-noyabr kuni umumiy hisobda 939 ta avtobus yo'nalishlarida harakatlangan bo'lsa, 19-noyabr kuni ularning soni 991 tagacha ko'paytirildi. Toshshahar transxizmat aksiyadorlik jamiyati mutasaddi xodimlari har bir avtobus saroyiga bir nafardan biriktirilib, 19-noyabr sanasida poytaxtimizda yo'lovchilarning shaxsiy avtomobillardan kamroq foydalanganlarini tavsiya etgan holda barcha avtobus saroylaridagi ta'mirlanayotgan avtobuslarni tezkorlik bilan ta'mirdan chiqarib, umumiy hisobda 991 ta avtobus yo'nalishga chiqarildi. Bulardan 450 tasi katta sig'imdagi avtobuslar, 517 tasi kichkina sig'imdagi avtobuslar hisoblanadi. Bundan buyog'iga qishki mavsumga tayyorgarlik olib borish maqsadida va yo'lovchilarga qulaylik yaratish maqsadida har bir avtobusning ichidagi isitish moslamalari, ATTO validator kartalarining mustahkamligi, avtobuslarning soni tushib ketmasligi muntazam nazoratga olib boriladi. Gidrometeorologiya xizmati esa 18-noyabr kuni Toshkent shahrida 9 daraja, respublikamizning boshqa viloyatlarida 10-13 daraja, shimoliy hududlarda esa 15-18 daraja sovuq bo'lganini ma'lum qildi. Mutaxassislar bunday havo harorati hafta davomida ham saqlanib turishi, vaqti-vaqti bilan qor yog'ishi kutilayotganini aytishmoqda. O'zbekistonda noyabr oyining 2-chi yarmida qor yog'ishi odatiy hol emas. Yomg'irning qorga aylanishi va beqaror qor qoplami shakllanishini o'tgan yili ham kuzatgan edik. 2016-yilda esa qor aynan mana shu kunlarda yog'gan. Ammo bu davrda bunday past havo harorati juda kam kuzatiladi. Respublikamiz hududlarida sovuq ob-havo keyingi haftaning boshigacha saqlanib turadi. Havo harorati kechalari 6-9 daraja sovuq, kunduz kunlari esa 2 daraja sovuqdan 3 daraja iliqgacha bo'lishi kutilmoqda. Mamlakatimizda havo harorati keskin pasayib ketishi ortidan Favqulodda vaziyatlar vazirligi shaxsiy avtomobili bor fuqarolarni yo'llarda muzlama va tirbandliklar hosil bo'lishini inobatga olib, zaruratsiz shaxsiy transport vositalaridan foydalanmasliklarini tavsiya qilmoqda. Bundan tashqari vazirlik aholiga ish va yashash joyida elektr uskunalari va isitish pechlaridan foydalanishda xavfsizlik qoidalariga rioya qilish zarurligini ta'kidlamoqda. O'z navbatida esa Adliya vazirligi soxta o't o'chiruvchi va mo'ri tozalovchi lar paydo bo'lgani, ular odamlarning ishonchiga kirib ko'plab fuqarolarning pullarini o'zlashtirish holatlari kuzatilayotganini ma'lum qilmoqda. Shunday ekan, yurtdoshlarimizni ogohlikka chaqiramiz.